O'zingizni yumasiz. Kim uzoqroq yuqlay? Kim yularlanirga yorata? Kim telefonda ko'proq o'tira? Kim yoshiroq o'pkali? Kim yoshiroq o'futini? Kim uzoqroq jiyina? Kim yaxshiroq bi? Kim maktabda yaxshiroq o'qidi? Kim tamliroq yetib pishiradi? Kim usalroq? Kimning yumor hissi yaxshiroq? Kim yolqovroq? Kim ertaroq uyana? Kim ko'proq jirlarga yorata? Kim yaxshiroq jirlay? Kim ishlarga yorata?